Xo'p, hammaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Toshkent Motor salonidamiz do'stlar, Toshkent shahri sirli do'stlarim. Xudo xolasa sizlarga bugun yaxshi manfaatli video tayyorlab bermoqchimiz. Oldimda Muslim aka. Assalomu alaykum Muslim aka. Assalomu alaykum. Qaysi aka? Hammalaring xush kelibsiz. Aka, salondamiz. Aytganingizdek, bugun oldingi narxnavolarga qaraganda minus yaxshigina summa skidka bo'lyapti. Xuddi shunaqa. Bir ma'lumotlarni bersiz aka bizga. Aka, u minus summalarimiz o'zi boshqa mashinalar uchun. Bu mashinamiz o'zi yangi partiyasi kirib keldi. 2024 yil partiyasi, yangi partiyasi. Bu narxlari ham o'zgarish bo'lgan. Lekin minus tarafga deya olmaymiz, ochig'i. Avvalambor kuzatuvchilar bilan salomlashib olsak, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun qarshingizda tanilib borayotgan brendlar oilasiga taalluqli Jag GS6ni ko'rib chiqamiz birgalikda. Bu Jag GS6 mashinamiz crossover oilaviy mashina hisoblanadi. Narx-navosi bilan taqqoslaydigan bo'lsak, agar o'zimizni GM taniqli mashinalar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, bemalol Equinox'i choyni ichib yuboradi aka. Bemalol. Buni narxi 330 million so'm bo'lsa, u Equinox narxini taqqoslaydigan bo'lsangiz, bunga qaraganda deyarli 10 ming dollar qimmat. Lekin funksiyalar jihatlama ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, Equinox ta'min oladi desa ham bo'ladi. Bu bolaga bo'lmaydi. Gapi ixcham ham Equinox'dan qolishmas ekan aka buni. Xuddi shunaqa kattaligini, krossoverligini, oilaviy ekanligini taqqoslasangiz, qolishmaydi hech qanaqa. Aka, 1.5 turbina motori, rasxoti 10 litr plus minus o'ynaydi. 10 litr. Mana oldini ko'rishingiz mumkin. Oldi o'ziga xos zamonaviy uslubda ishlab chiqarilgan LED faralardan foydalanilgan. Faralarga e'tibor bersangiz, oldi ulangan holatda, hozirgi zamonaviy mana elektromobillarga o'xshagan holatda ishlab chiqarilgan. O'zi mashinamiz benzinli. Shunday. Xo'p. Shinalarga keladigan bo'lsak, 18 o'lchamidagi yumshoq shina balonlar qo'yilgan. Mashinamiz aka 360 gradusli kamera bilan jihozlangan. Tomi panorama tom. Tomi i aka. Bu mashinamizni mana orqasiga bir orqasini ko'rsatib o'ting. Orqasi elektronni ochib yopiladi avtomatik. Gap yo'q. Buni diski rejim bormi yo'q aka bunda? Bor aka. Mana orqasini ko'rib turibsiz. Keng, bemalol 3 qop 10 bemalol ketadi aka. Topador. Jaydanchasiga aytganda 3 qop 10 bemalol ketadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Tak shunaqa funksiyalari ham bu mashinada mavjud, qulayliklari ham. Xo'p. Mashinamiz aka, ko'rib turganingizdek, bagaj elektronni hisoblanadi. I aka, kalit o'zingizda bo'lgan holatda bu mana bu bozorlik qilib chiqasiz-ku, ikkita qo'lingizni to'ldirib, shunday. Chorsuvdan yo o'zimizni dehqon bozorlardan bozorlik qilib ikkita qo'lingizni to'ldirib chiqqan paytda kalit, mashinaning kalit o'zingizda bo'lgan holatda oyog'ingizni bunday qilganingizda o'zi mashinaning elektroni ochiladi. Hozir buni oxirida kalitini olib ko'rsatib ham beramiz. Ikkita paket bilan keldingiz, qo'lingiz to'la, bagaj ochishingiz kerak. Narsalarni qo'ysangiz, yer bu. Oyog'i nima qilgan holatda bemalol bagaj ochib, narsalar joylashtirib, shunday qilib turib, qirib tashlab bo'lsam, yuklarni qo'yib, darcha mashinaga o'tiraverasizlar. Aka, eshigini ko'rib turibsiz, bez ključovoy do'stim, eshigi. Aka, buni tomondan ko'rsataman akami? Ha, ichini ko'rsatib o'ting. Xo'p, do'stlar, shunda tushuntiradi o'zlar akamiz. Kameraga ham yaxshi ko'rinadi. Aka, eshigini ko'rsating, eshigini. Bu eshigini o'ziga misol kompot bo'ladiganlar bor-da buni. O'ziga xos ditt ishlangan, qarang, e'tibor bersangiz. Kumush va qora rangdan kombinatsiya qilib, bu mashinamiz dizayn qilingan. Xo'p. Mashinaning ichiga to'xtalamiz aka, ichiga o'tirdik. Bu mashina aka, zamonaviy mashinalar, jihozlangan mashinalarda nima funksiyalar bo'lsa, bu mashinalarda, bu mashinamizda ham deyarli bor. Bu mashinamizni nomini esingizda qoldiring, Jag GS6. Bu mashinamiz uje katta miqdorda hozirgi davrda sotilyapti, borib-borib tanilib ketadi aka. Narxi ham u mana bu o'ziga alternativ mashinalar bor-u, Equinox bor, Cherry bor, boshqa bemalol solishtirib ko'rishingiz mumkin. Sifatini ham, boshqasini ham. Bu mashinaga aka, biz 3 yil davomida 100 ming kilometrga garantiya beramiz. 3 yil davomida. Faqat shartlari bor buni, garantiyani o'ziga xos
telefon qilasiz, pastdagi raqamlari qoldiradi alaka. Chiqasiz, bemalol biz telefonda sizga to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Xo'p, mashinaga qaytamiz aka. Mashinani o'toldirdik. Aka, buni ruli elektronik. Ko'ryapsiz? Ikkita barmog'ingiz aylanyapti. Ikkita barmog'ingizda ham aylanadi. Xo'p, rulimiz elektronikdan tashqari multirol va ko'rib turibsiz, cruise control ham mavjud. Bu uzoq yo'llarga chiqqaningizda juda qulay mashina. Bu nafaqat shahar ichiga, balki daniga ham zo'r mashinadir. Men misol cruise control ba'zilarimiz tushunmasligimiz mumkin, ma'lumot berib o'tamiz. Cruise control misol daniyda ma'lum bir tezlikka chiqdingiz, 100 ga. 100 ga qo'yasiz, tamom, cruise control qilasiz, gaz, tormoz bosmagan holatda faqat rulni boshqargan holatda yo'lingizda ketasiz, charchatmaydigan mashina. Tushunarli. Xo'p, aka, men bunga to'xtalib o'tish kerak edi, o'zi boshida ko'rib turibsiz, mana sizning denasini ham. Aka, perforatsiyali korjas dena ishlatilgan. Bu terlatmaydigan sistema hisoblanadi. I aka, mana bu yerda mashinada bu hozir ko'rsatib o'tishimiz kerak. Pamyat dena mavjud. Bu mana haydovchini nimasidan ko'rsatib o'ting aka. O'rindig'ini ko'rsatib o'ting. Udovangida. Aha. Biz buni boshda tanishtirishimiz kerak edi. Aka, mana haydovchining o'rindig'ida pamyat dena mavjud. Xo'sh, ko'ryapsiz? Va sizning asaki oddiy ruchka emas, elektronik dena, zenasi. Endi aka, mana ichini ko'rsatdingiz bo'yi, mana monitorga e'tibor bering aka. O'ziga xos dizaynda ishlab chiqarilgan Android monitor. I aka, mana bu yerda sport tizimini ko'rsatishingiz mumkin, ruchka tizimini ko'rsatishingiz mumkin. O'ziga xos hozirgi davrda ishlab chiqarilayotgan zamonaviy mashinalardan qolishmagan holatda ishlab chiqarilgan mashinamiz bu. Mana bu yerda aka keng barlari ham mavjud. Mana aka, keng barlari ham mavjud. I aka, mana orqasiga o'tirib ko'rsataman. Bo'yim aka 1.85 atrofida men bo'yim. Plus minus. Mana. Boya ko'rsatib o'tdingiz, haydovchi o'rindig'ida bemalol o'tirgan edim. Orqaga sizlarni qilgan holatda. Hozir sizlarimiz orqa turibdi. Mana oyog'im oldini ko'rishingiz mumkin. Men dialdan insonman, lekin bemalol o'tiribman. Shaxyorda ham sizning nasi maksimal sans orqaga qaytarilgan, to'g'rimi? Shunda orqaga qaytarilib bemalol o'tiradigan holatga kelgan haydovchi sizdan asi. Bu yerda esa men ko'rib turibsiz, shuncha joy bor. O'zimiz taksistlarga viloyatdan Toshkentga aylanib bunday chiqib ko'rishgan, ko'rib turgan kuzatuvchilarimiz orqada qisilib qolishadi. Tan olamizmi, tan olmaymizmi? Cobalt bor, Gentra bor, boshqa mashinalar bor, Tracker bor, orqada qisilib qolasiz majbur, iloji yo'q. To'g'ri. Xo'p. Narxnomasidagi to'xtalib o'tsak buni to'liqroq. Bu mashinamizning narxi so'mda belgilab qo'yganmiz, 330 million so'mni tashkil etadi. Bizga bu mashina to'g'ridan-to'g'ri o'zingizning nomingizga chiqadi. Ya'ni shot spravka hisob ma'lumotnomasi bilan chiqadi. Ya'ni bizda notarius, cheri afarmleniya unaqa bo'lmaydi, aka. U notariuslar uchun alohida xarajat ishlatasiz, e'tibor bersangiz, GM mashinalar uchun. Shunday. Bu bunaqa emas. Bizning avtosalonimiz nomida turibdi bu, dilerimiz nomida turibdi. Bizning nomingizga bu mashinani o'tkazib beramiz. Real o'tkazishdan keyin. Xuddi shunaqa. To'lov uslublari, naqd, perechislena farqi yo'q. Pastdagi raqamlarni qoldirasiz. Bemalol chiqishlar mumkin. Shaxsan o'zim raqamni aytib o'taman. 90lik 065 35 35. Aha. Va undan tashqari virtual raqamimiz bor. 71lik 244 64. Bemalol aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin. Mashinamiz narxi 330 million dollarda hisoblab beradigan bo'lsak, baribir ko'pchilik aka dollarda so'raydi shunday. Dollarni hozir hisoblab etamiz bugun kurs bilan. Dollardagi 26 000 dollar. 26 000 dollar o'ynayapti. Yana minus, yana ozrog'i ham bor, o'tadigan joyi ham. 26 000 dollar aylanyapti. Endi siz, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol 26 000 dollarga siz nima mashina olishingizni o'ylab ko'rishingiz mumkin. 26 000 dollarga ushbu ko'rib turgan Judge GS6 mashinasini xarid qilishni ma'qul ko'rasizmi yoki boshqa alternativ mashinalar bormi 26 000 dollarga shunaqa qulayliklar bilan jihozlangan mashina bormi? Menimcha yo'q. Bemalol Cherry bilan solishtirib ko'rishlar mumkin. G-Tauri bunga bu narxda alternativ yo'q. 100 talik bundan qimmatlari bor, lekin o'sha qimmatlari bilan ham bemalol tashlab chiqa oladi. Keling,
avtosalonimiz Toshkent shahrida ham bor, viloyatlar bo'ylab ham bor. Bemalol ko'rib, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Test drive xizmati ham bor. Bemalol haydab ham ko'rishingiz mumkin. To'lov uslublarida savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, alaka qoldiradigan raqamlarga bemalol chiqishingiz mumkin. To'liq ma'lumot beramiz. Alaka savollaringiz bo'lsa bemalol. Yo'q, savollar juda yaxshi ma'lumotlarni berib o'tirdingiz. Bemalol bo'lgan savollarga ham javob berib ketdingiz. $26,000 edingiz, ya'ni ozmuncha summasi bor edingiz. Shunaqa. Do'stlar, hozir kunda bitta misol keltirib o'taman. Bitta trekerda navrot qilingandek hozirgilar bozordagi narxi, pul varianti $26,000. Lekin treker qattiqligini hamma biladi. Muslim aka, qattiq moshlangan hamma biladi. Endi buni xatoyi qismini sizlar yurgansizlar, test drive'lar qilib. Xatoyi qismi qanday holatda aka buni? Xatoyi qismi zo'r. O'tkazgandek test drive'da bemalol tekshirib olishlari mumkin. Ko'ngillarni xotirjam qilishlari uchun. Aka, men boshidayoq treker bilan taqqoslamadim. Chunki bu aka Tracker klassiga tortmaydi, bu Equinox klassiga tortadi. Shuning uchun Promo Equinox bilan solishtirib, Equinox $40,000 bilasiz. To'g'ri. Bundan $10,000-$15,000 qimmat. Shunga aytayapman. Bemalol, lekin Equinoxda bor funksiyalari bemalol kelib bunda tekshirishingiz mumkin, ortig'i bilan bor. Ko'rib o'tdingiz aka, 360 gradus kamera, panorama tom, panisdena, Android monitorni ko'rib o'tdingiz aka. Menimcha buni Equinox'dan qolishadigan joyi yo'q, Pinus bo'lsa Pinus somon. Menga qo'yib beradigan bo'lsa, ushbu Jag GS6ni tanlagan bo'lar ikkalasini. Bu ham oilaviy mashina. Bu Equinox klassdagi mashina aka. Bemalol o'tadi. Ham pulni, do'stlar, full komplektatsiya ko'rgan bo'lsalar, sidinlari ham hammasi sportivni sidini bilan jihozlangan. Keyin ba'zi kuzatuvchilarimiz albatta savol tug'iladi gaz to'g'risida. Ushbu mashinamiz boya aytib o'tganimizdek turbina motor, turbo motor bilan jihozlangan bo'lgani uchun siz propan o'rnata olasiz bemalol. Propan o'rnata olasiz. Bizda o'zimizda propan xizmati bor, ya'ni gaz servisi mavjud. Bemalol kelib o'zimizdan gaz o'rnatib ketishingiz ham mumkin. Agar o'zimizdan gaz o'rnatadigan bo'lsangiz, hech qanaqa sizning garantiyangizga ta'sir ko'rsatmaydi. Endi bilasizlar, rasmiy avtosalonlarda mashina xarid qilgandan keyin qolgan servisini ham o'sha yoqqa murojaat qilganingiz yaxshi, chunki boshqa servisga olib borsangiz, qandaydir xatoliklarga yo'l qo'yishadi va o'z-o'zidan diler ham unga garantiya bermaydi aka. Shunday. Shuning uchun o'zimizdan ishonchli gaz servisdan o'rnatib olishingiz mumkin, garantiyalar bilan yozib beramiz. Tushunarli. Muammosiz. Xullas, yoqilg'i qaysi yoqilg'ini yuradi desak, buni yoqilg'i benzin. Benzin bilan. Benzin bilan yuradi. Propan o'rnatishingiz mumkin, deyman. Benzin tanlaydi, tanlamaydi aka bu. Benzin minimum 92 benzin maslahat beriladi aka. Bu turbina motor, turbo motor. Shunday. 80 litr qo'ymang, minimum 92 benzindan foydalaning. Maslahatimiz shu. Xo'p, menimcha yaxshi ma'lumotlar berib o'tdingiz aka. Yurtdoshlarga, barchaga do'stlar nasib qilsin. Mana shunaqa minimarka avtomashinalar minish. Muslim aka bilan yaxshi ma'lumotlar berib o'tdik. Yana qanaqadir do'stlar ma'lumotlar qolib ketgan bo'lsa, kommentga yozib qo'yasizlar yoki akamizning telefon nomerlarini qoldirib qo'yganman. Telefon qilsanglar, akamiz shaxsan o'zlari do'stlar savollarga javob berib o'tadi. Bu yerda albatta bitta ma'lumotni aytib qo'yib, faqat telefon orqali ma'lumotlarga akalar javob beradi. Lizing hamda bank orqali hisob ham bor, to'g'rimi aka? Xo'p, raqamlarimizga bog'laning. Operatorlar albatta sizning raqamlaringizni kutib turibdi. To'liq ma'lumot olasiz. Bemalol raqamlarimizga bog'lanib, operatorlarimizdan boshqa mana bana aytib qo'ying. Xullas, savollarga operator javob beradi. Taksi smitim yo'q, qo'y, oldim men ko'rsatib. 1 2 Bemalol menejerlarimizga bog'lanib, ma'lumot olishingiz mumkin. Agar siz yetarlicha ma'lumot ola olmasangiz, bemalol o'zim raqamiga bog'lanishingiz mumkin. Ismim Muslim, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz musofirda musofirchilikda ko'rib turgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, aytib o'tilgan 90065353535 raqamida Telegram, WhatsApp bor. Bemalol Telegram, WhatsApp orqali bog'lanishingiz mumkin. Gapiyo, do'stlar, Telegram, WhatsApplari ham bor. Bemalol yozaversa, javoblarga, savollarga javob berib o'tadi. Aka, sizga ham kattakon rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Do'stlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yaxshi niyat qilib qo'ydi do'stlarim, barchamizga mana shunaqangi minimarka avtomashinalardan nasib qilsin. Sog' bo'lasizlar.